Sizlar shok bo'lasizlar, do'stlar. Просто qanaqa броня larni biz bugun yasashimiz mumkin. Просто sizlar hozir shok bo'lasizlar. Kelinglar, hozir biz birinchi daraxt sindirib olamizda. Tezroq, daraxtjon. Shu daraxt mana bizga yetadi, do'stlar. Kelinglar, endi o'zimizga bersak yasab olamiz, hamma sizlarga, do'stlar, ko'rsataman. Qanaqa броня larni biz yasaymiz. Просто siz shok bo'lasizlar. Просто qarang. Qilichli шлем, кирка li шлем, do'stlar. Patli нагрудник, do'stlar. Просто buni ko'rasizlarmi? Oh my God. Men просто shokda. Albatta скрафт qilamiz bu videoda. Shuning uchun videoni albatta oxirigacha tomosha qiling va o'tkazib yubormang, do'stlar, chunki qiziqarli videoni o'tkazib yuborish bu juda yomon. Hozir birinchi biz talashimiz kerak. Birinchi bo'lib nimani biz yasaymiz, do'stlar? Birinchi bo'lib biz albatta кирка yasaymiz. Kelib сразу tosh olamizda. Olginch tosh olgandan keyin, do'stlar, biz железо qidirishimiz kerak. Chunki, do'stlar, броня larning ko'plari железный qilichdan, железный кирка dan yasaladi. Yetadi, do'stlar, yetadi. Yaxshi, do'stlar, кирка yasaymiz va bolta yasaymiz, do'stlar. Ana o'sha ikkalasi bizga kerak bo'ladi, bo'ldi. Qolgani kerak emas, do'stlar, bizga. Yaxshi. Men birinchi navbatda, bilasan, nima скрафт qilmoqchiman? TNT шлем ham bor ekan, do'stlar. Men bularni ben ko'rmay qolman. Bular ham bor, do'stlar. Скрафт qilishimiz kerak. Xo'sh, bu snow block, qorli blokdan yasaladi, do'stlar. Bu qorli ishton. Okey. Qarang, do'stlar, biz sandiqli bir narsa bo'ladi. Kelib shuni yasaymiz birinchi navbatda. Sandiq kerak bo'ladi. Hozir biz bir pasda, по-моему, yasaymiz buni. Kelib ham daraxtni sindirib olamiz. Qiziq, do'stlar, u броня bizga nima beradi? Дополнительный inventarda joy beradimi или qanaqa, do'stlar? Menga shu qiziq. Nay, do'stlar, bizda 18 ta daraxt bor. Hozir mana bitta верстак im qayerda edi mani? Oh my God, mana bitta. Mana, do'stlar, okey, keldi, hammasini полный biz do'stga aylantirib olamiz. 3 4 va 8, do'stlar, mana ровно, do'stlar, 8 ta. Endi keling, do'stlar, o'zimizni birinchi броня mizni yasaymiz. Bam, do'stlar, sandiqli броня, sandiqli нагрудник kiyib olamiz. Okey, nima bo'ldi? Nima menga bu nima berdi, do'stlar? Men shuni tushunmayapman. Men tushunmadim, do'stlar, bu menga nima berayotganini. Oh my God, qaranglar, Ender Pearl'li. Oh my God, просто qaranglar buni. Buni ham bir yasab ko'rishimiz kerak. Look down and click to open extra inventory. Look down. Endi qanaqa qilib men buni bosishim mumkin? Do'stlar, tushunmadim, to'g'risini aytsam. Pastga qara и extra inventarni och deyapti. Qanaqa qilib ochaman men buni? Nimani click qilishim kerakmi? Ah! Buni qarang, do'stlar. Oh my God. Okey, buni qo'ydik. Misol mana kelib agar bundoq bossamchi. Oh my God, mana endi tushundim, do'stlar. Mana endi tushundim. Va nihoyat keldi, mana bu toshni sindirib olamiz. Endi bizga tovuqlar kerak bo'ladi, do'stlar. Yaramas tovuqlar men ko'rmayapman shu atrofda. Lekin hozir topamiz, hech qisi yo'q. Keldi, hozir mana bu верстак sindirib olamiz. Qo'ylarni ko'raman. Qo'yli biror narsa essak bo'ladimi? Keldi, o'ldirib olamiz. Baribir кровать bizga kerak bo'ladi. Hop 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 hop. Qaranglar, пещера. O'ylamang, shu yerda железо bor. Ha, bitta bo'q ham yo'q. Nice, tovuqlar, do'stlar. Kela qol. Yana ikkita, do'stlar. Yana ikkita bizga пат kerak bo'ladi. Tovuqjonlar, qayerdasizlar? Uuu, qaranglar. Oh my God. Portal topdim, do'stlar. Лут larimizni o'g'irlab ketamiz. Hop, tovuqlarni ham ko'ryapman. Nice. Qani, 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 qani. Nice, aksi bo'ldi. Kel, do'stlar, o'zimizga patli нагрудник yasab olamiz. Nice, do'stlar, bizda endi patli нагрудник bor. Kelinglar, endi buni kiyib olamiz, ko'ramiz bizga nima beradi. What the hell? Menga kiyolmayapman, do'stlar, buni nima? Ha, endi kiydim. Qaranglar buni, do'stlar. Slow falling, то есть sekin tushish. Oh! Bizga drakonga hujumga borganimizda juda ham kerak bo'ladi, do'stlar, bu. Okey, железо va зажигалка, do'stlar. Bizga juda ham kerak bo'ladi bu narsalar. Kela, hozir daraxt sindirib olamiz o'zimizga кровать yasab olishimiz uchun. Bo'lmasa hozir bizni monstrlar yeb yuborishadi. Nay, do'stlar, кровать o'zi bilan olib olamiz, do'stlar. Сразу bam. Keyingi броня ni ko'rmoqchiman, do'stlar, men. Keyingi броня ni ko'rmoqchiman. Xo'sh, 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 do'stlar. Qarang, sabzili bor ekan. Buni biz скрафт qilishimiz mumkin. Men buni tushunmayman, do'stlar. Bu nima? Lightning rod. Hatto men buni topishim mumkin. Men уже tushundim. Menga hozir железо kerak. Yaxshi, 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 to'g'ri ketyapman, to'g'ri ketyapman. Hop! Tez железо ni olib olamiz, a. Bizga как раз juda ham ko'p железо lar kerak bo'ladi. A, narsa mana железо tushib ketdi. Nice, yana железо ko'ryapman. Woo! Sal qoldi. Yaxshi kon topdik, do'stlar. Men hozir aslida qorli броня yasamoqchi edim, lekin yo'q. Железо bizga yaqinroq, так что biz железо bilan броня yasaymiz. Agar деревня topsak, do'stlar, просто идеальный bo'lgan bo'lardi. To'g'risini aytsam, chunki biz o'tdan sabzi olishimiz mumkin va sabzidan броня yasashimiz mumkin edi. Ko'mirlar ham bor ekan, do'stlar. Op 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 op. A, bu железо emas ekan. Hop, паук ko'raman, паук kerak emas. Yana железо ko'raman, do'stlar. Okey, по-моему, do'stlar, shu yerga biz pechga qo'yib, o'zimizni железо larni chiqarib olsak bo'ladi. Железо ni pishirsin, do'stlar. Keling, mana bu паук ni biz o'ldiramiz. Тихо. Нервничать qilma, o'zingni bos. Yana железо bo'lsa, do'stlar, juda ham zo'r bo'lgan bo'lardi aslida. Qochdik, qochdik, qochdik. Yoriqqa! Nima uchun ko'p skeletlar? Oh my God! Yo'q, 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 yo'q. Nice. Wow! Wow. Qornimiz och, do'stlar. Ovqat, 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 ovqat. 13 железо m tayyor bo'ldi, do'stlar. Kelib cho'plar olamiz va o'zimizga кирка lar yasashni boshlaymiz. Bizda 4 ta кирка bor, do'stlar. Tayyor 4 ta кирка. Bizga keyin алмаз ham kerak bo'lar ekan, do'stlar. Алмаз ni шлем yasashimiz uchun. Шлем ni olamiz. Bo'ldi, do'stlar. Endi faqat bor yo'g'i 5 ta кирка olsak bo'lgan. Bitta кирка olsak, shu bilan, do'stlar, biz o'zimizda броня mizni yasab olamiz. Deyarli tayyor bo'ldi. Hozir biz cho'p olamiz va o'zimizni oxirgi кирка mizni yasab olamiz. Bam, do'stlar. Ana endi o'zimizda эпический шлем imizni yasaymiz. Bam, do'stlar, просто qaranglar. Look down and sprite to mine. Okay, do'stlar. Okay. Kiyib olamiz. Просто qaranglar, buni qanaqa эпический ko'rinyapti. Agar boshimizni bundoq kiyib yursak. Oh my God. To'xtanglar. Yomon nima? Ah, ya! Men qaytib keldim, do'stlar, va narsalarimni olib oldim. Mana bizni narsalar shunda turibdi. Okey, ikkita zombi ham bizga hujum kelyapti. Shunga qo'shilib, yaxshi o'ldirdik. Bu yerdan tezroq turishimiz kerak. Железо larni olamiz. Деревня da biz sabzilar topamiz. Shu равнина larda hozir деревня bo'lishi kerak. Men o'zimga sabzili ishta yasamoqchiman. Так что bizga hozir деревня kerak bo'ladi. Деревня topishga topdim, do'stlar, lekin bu yerda sabzi bormi, yo'q, bilmayman. Bu emas. Ah, sabzi bor ekan. Nice. Okey. Olamiz, ikkita sabzimiz bor. Yana bu yerda fermalar bormi? Mana yana bitta ferma bor ekan, qarang, olamiz, do'stlar, ko'ramiz. Okey, faqat bizga yetarlicha sabzi bo'lsa bo'lgani. 5 sabzi, do'stlar, 5 sabzi bizga afsus ketmaydi. Yo'qol ko'zimdan, to'nka. Keling, do'stlar, sandiqlarni ko'ramiz, balki ular sandiqlarda bordir biror narsa. Bitta faqat jinnicha броня bor, bo'ldi. Кожаный броня bizga kerak emas. Sindirib olamiz. Drakonni jangi bizga yordam beradi. Juniorson, nimaga обычный sabzi biz topolmayapmiz? Hop, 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 yana ferma ko'ryapman. Nice. Yetti sabzi, do'stlar. Oh my God. Sabzili ishdan yasak bo'ladi. Ha, даже boya yasagan bo'lar ekan. Okey, do'stlar. Mana biz, do'stlar, sabzili ishtonimiz. Okey, ko'ramiz nima beradi bizga. Oh my God! Просто qarang, do'stlar. Bizga ovqat beradi bu. Значит, biz endi qornimiz ochmaydi, to'g'rimi? Oh my God! Mana bu, do'stlar, ishton. Mana bu реальный ishton, do'stlar. Mana bu menga yoqyapti. Okey. Biza keyingi yasaydigan броня miz bu qordan yasalar, do'stlar. Faqat bu qorni men, по-моему, лопата da sindirishim kerak. Okey, do'stlar, men tushundim qanaqa qilib biz o'zimizga qorli blok yasashimiz mumkin. Biz обычно mana shu ham yasasak bo'lar ekan, do'stlar. Mana qaranglar. Snow block. Kelinglar. Ko'proq yasab olamiz o'zimizga. Bilmadim, qancha kerak edi bizga. Qorli ishdan yasashimiz uchun. Qani, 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 mana, do'stlar. Ha, bo'ldi, yettita kerak bo'ladi. Без проблем. Ko'rayotganinglardek, qorli ishton. Okey. Buni men kiyib olsam bo'ladimi? То есть bu ham hisoblanadi bizga. Biz inventardagi эпический броня lar hisoblanadi biz kiymasak ham. Okey, nima qiladi bu? Hit mob to freeze them. Aha, значит, biz moblarni ursak, moblar qotib qoladi. Qani, ko'ramiz a. Враждебный moblarmi или mana bularni ham biz ursak, ha, bu братан o'lib qoldi. Oh my God, qaranglar, o'zi qotirib qoldik. Oh, yomon emas. Endi o'ldirib olamiz. Oh my God, do'stlar. Yomon emas. Yomon emas. Kelsa ko'ramiz, nechta броня qoldi, biz скрафт qilishimiz mumkin. Hozir ko'ramiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Buni скрафт qildik. Mana bu quvvatda. Mana bu quvvatda. И mana bu quvvat, do'stlar, по-моему, to'g'rimi? И mana bu quvvat. Do'stlar, men buni bilmayman qanaqa yasaydi. Bizga endi nima скрафт qilishimiz kerak? Biz keldi, do'stlar, mana bu yerda lavali oyoq kiyim bor. To'rtta chelak kerak bo'ladi. Biz, по сути, o'zimizga yasa olamiz to'rtta chelakni. По-моему, go'shtlarni otib yuborsak bo'ladi. Biz joyimizni bo'shatib yuborishimiz kerak ozgincha. Bularni otib yuboramiz. Ovqatlar bizga kerak bo'lmaydi, chunki biz o'sha qornimiz ochmaydi. Okey, otib yuboramiz sani otib yuboramiz. San tur, san bizga kerak bo'lasan. Sani otib yuboramiz, верстак tursin. Yaxshi, do'stlar, qaranglar, qanaqadir man пещера topdim. То есть kanyon va bu yerda lava bor ekan. Kelib olib olamiz. Nice, do'stlar, nice. Bizda endi bitta lava bor, faqat endi yana 3 ta lavamizni to'ldirib olsak bo'lgani. Skelet ko'ryapman. Jin ursin, do'stlar, jin ursin. Hamma, do'stlar, hozir именно shu щит yasaydigan vaqt. Qani bizni верстак? Manga yana chuv ham kerak bo'ladi. Kelib cho'p olamiz va o'zimizga. Тихо. A, sen qotib qolasan. Battar bo'l. Okey, yomon emas. Bo'lmayaptimi? Menga yoqmadi, do'stlar. Menga juda yoqmadi qotirib qo'yish bilan. Keldi, o'zimizda эпический ishlaymiz, ishlatamiz. Просто qaranglar buni. Oh my God. Magma, do'stlar. Ah, suv bor ekan, yo'q. Yaxshi, железо oldik. Nimaga hamma joyda suv, do'stlar? Qaranglar buni. Skelet bizga даже ota olmaydi biz urganimizdan keyin. Zo'ru, do'stlar, zo'ru просто. Pastroq tushmoqchiman, do'stlar. Tezroq topish uchun. Wow, tilla topdik. Almas. Qaranglar buni. Almas. Almas emas, vulqon ko'raman, do'stlar. Nice. Ketdik сразу. Yup, tushdik, nice. Bo'ldi, do'stlar. Bo'ldi. Va nihoyat. Va nihoyat biz o'zimizda эпический oyoq kiyimimizni yasashimiz mumkin. Faqat mana верстак im qani? What the hell? Nimaga men верстак tashlab ketyapman? Qo'yamiz va, do'stlar, qani, ketdik. Oh my God, qani bular, do'stlar? Lavali oyoq kiyim. Bu nima qiladi? Let you walk on lava. Lava ustidan yurib ko'r deyapti. Wow! Buni qaranglar! Oh my God! Bu biz, do'stlar, Netherga borganimizda juda ham yordam beradi. Va, do'stlar, qaranglar, hozir shotni o'zida biz, hoy, mana inventarni ochamiz. Hop. Va o'zimga chili yasab olaman, do'stlar. Va, do'stlar, shu yerda portal yasayman. Просто shok bo'lasizlar hozir. Nice. Просто qaranglar buni. Okey. Bu yoqga, do'stlar. Wo, yomon emas. Bunaqa qilib men oldin portal yasamagandim. Bizni portal tayyor, do'stlar. Qandoq zo'r, do'stlar. Qandoq zo'r. Bizda зажигалка bor edi, mana biz зажигалка. Okey. Bizda lekin tilla yo'q, do'stlar. Ana o'sha bizga problemacha bo'lib qolishi mumkin. Yaxshisi, men koordinatlarni eslab qoldim. Kelinglar, o'zimiz verstagimizni olamiz va, по-моему, biz endi shu yerdan алмаз qidirsak bo'ladi. Nima deb o'ylaysizlar, do'stlar? Nima deb o'ylaysizlar? Netherga borgandan keyin tillasiz borsa yaxshi bo'lmaydi. Hali qancha tillalar bor просто. Hozir men o'zimga кирка yasagandan keyin просто qaranglar, men nimalar skaf qilishim mumkin. 9 tilla bor, do'stlar, lekin bu juda ham kam. Bizga ko'proq tilla kerak bo'ladi. Mana menga zo'r fikr keldi, do'stlar. Просто бомбический fikr. Просто, do'stlar, mana qarab qaraymiz, ikki ketamiz, do'stlar. Va birpas алмаз topamiz. Алмаз! Алмаз topdim. Nice. Kelib sindirib olamiz, a. Okey, san bizga kerak bo'lmasa. Алмаз, va nihoyat. Va nihoyat. Oh my God. Bizga hali juda ham ko'p kerak bo'ladi алмаз lar. Tillalarni olamiz, a. Xo'sh, balki shu yerda bordir алмаз lar. Okey, bu yerda алмаз lardan boshqa hamma narsa bor. Lekin алмаз lar yo'q. Алмаз, okey. Железо ni ham olishimiz kerak, do'stlar. Bizga железо ham kerak bo'ladi. Keyingi shlemni yasashimiz uchun. Otib boramiz. Okey, 3 ta dona bizda алмаз bor. 5 ta алмаз kerak, ya'ni 2 ta алмаз kerak, do'stlar. Ya'ni 2 ta dona алмаз olsak bo'lgani, do'stlar. Hammasi zo'r bo'ladi. Men bu yerda алмаз qidirmoqchi emasman. Ah! Wow! Успеть qilmadim. Jin ursin, do'stlar. Qani, men qo'lim ishidim, qani. Salom, Creeper. What's up? Sakra bu yoqqa qarab, дух ing yetadimi? Oh my God, алмаз. Okey, birinchi amni yo'qotamiz. O'l. Okey, алмаз imizni olamiz. Okey, sizlar yana bitta алмаз и всё. Алмаз ko'raman. Oh my God, topdik алмаз ni. Va nihoyat 5 ta алмаз. Surdik, do'stlar, bo'ldi. Bizni portal, do'stlar. Juda ham katta, do'stlar. Tunnel qazibmiz. Железо miz tayyor bo'lsin, ungacha biz o'zimizni shlemimizni yasaymiz, do'stlar. O'zimizni shlemimizni yasadik. Mana bizni qilichlar tayyor. Endi biz спокойный o'zimizga эпический shlemimizni yasab olamiz. Просто qaranglar buni. Просто qaranglar buni. Sword shlemi. Look down and sprite to mob damage him. Okay. Bu типа mana buni o'zi, do'stlar, faqat bu урон beradi moblarga. To'xtanglar, agar men buni kiyib, okey, buni men kiysam, yo'q, qazonmayman, do'stlar, ko'rayotganlardek. Mana эпический shlem qani? Кирка li эпический shlem qani mana? Oh my God. Men uni yo'qotdim. Jin ursin, do'stlar. Bitta броня ni ustiga ikkinchi броня kiysak, bizga xana bo'lar ekan. Так что boshqa unaqa qilmaymiz. Mana bu yerdan o'tib ketamiz, просто qaranglar buni. Okey, hop, yo'q, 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 do'stim. A, shitim qo'limda, do'stlar. Qo'rqib ketdim. Yo'q. Wow, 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 wow. Yordam bermayapti. Oh my God. Bu yoqqa olinglar ko'zimdan, to'kalar. Nimaga yordam bermayapti, do'stlar? Nimaga yordam bermayapti? Men shunga hayron bo'lyapman. Железный топор yasab olamiz o'zimizga. Bo'lmasa вообще bo'lmayapti. Men boshimdagi ishlar вообще yordam bermayapti. Juniorsan Tonka, men senga narsa bermoqchiman. Торговать qilmoqchiman. Bizga Iron Boots berishdi. Kiyib olsak bo'ladi. По-моему, hali ham ishlayapti. Bizda oyoq kiyim, chunki men buni yechganim yo'q oxirigacha. То есть inventardan yo'qolgani yo'q. Bo'ldi, ozgina торговаться qilamiz endi. Mana, do'stlar, ishlamayapti. Bo'ldi, bir-birini o'ldiringlar. Mana sizlar berilgan narsalar bizga bitta stack Ender Pearl 5, undan 14 ta dona Ender Pearl. Nimaga ikkita stack emas? Nimaga bittasi 14 ta? Mayli, yetadi, do'stlar. Keldik, o'zimizga endi эпический броня mizni yasab olamiz. Mana bu Ender Pearl bilan qani ketdik, do'stlar. Bu teleportatsiya qiladi, по-моему, do'stlar. Drop Ender Pearl active super teleport. Okey. Okey, ko'ramiz, kelinglar. Keldik, ko'ramiz. Sanat boramiz, shunga qo'yamiz, sanat boramiz, sana kiyamiz. Okey. Okey, kiydik. Kiydik, nice. Endicha 6 Ender Pearl berishdi. В смысле? Ha, bu boyagi Ender 5 ta. What the hell? Men tushunmadim. Voy, mana Ender Pearl ketyapti. Bu nimasi? Ender Pearl ketmasligi kerak. Aa, mana qanaqa qilinadi. Okey. Hop. Oh my God, yomon emas, yomon emas. Keldi, o'zimiz versagimizni olamiz. Endi, do'stlar, по-моему, ayni крепость qidirgan payt, chunki bizda qancha Ender Pearl bor. Biz hammasini o'zimizga Oko Ender yasashimiz mumkin, без проблем. Xo'sh, xo'sh, kela qol dadajoningga. Hop. Hop, qotib qoldingmi? Hop. Nice. What the hell, do'stlar? Nimaga menga tayoqcha berishmayapti? Polni yopib qo'yamiz tepasini, do'stlar. Qochib ketishmaydi shunda. Nice. Va nihoyat bitta tayoqcha, shuncha blazelarni o'ldirdim, lekin bittadan tayoqcha berishdi. Yana bitta, do'stlar, blaze o'ldirsak va yana bitta tayoqcha berishsa, biz ucha bu yerdan suramiz. Oxirgi tayoqchani ber, iltimos. Nice, do'stlar, bo'ldi, sursak bo'ladi. To'g'risini aytsam, do'stlar, men ozgincha xafaman. Men bu mani эпический ishlamayotgani, chunki men bu uchun ancha paytim ketdi. Просто bilmadim, nimaga bunaqa problema bo'lib qoldi. Hech qanaqa урон olmayapti bu. Manaqa look down and sprite to at mob to damage him. Ko'rasizlarmi? Mobga qarab yugurdi, lekin men mobga qarab yuguryapman, lekin hech qanaqa урон olmayapti. Do'stlar, o'sha ikkita броня va drakonga hujumimizni shu videoga 250 ta like yig'gandan keyin ko'rasizlar. Chunki, do'stlar, men bu videoni hozir 2 soatdan beri olyapman. Hozir men yana montaj ham qilishim kerak sizlarga ertaga yangi video olishim uchun. То есть hisoblab ko'rsak, bugun sizlarni kechanglar. Mana ertam bu sizlarni buguninglar. Xullas, o'zinglar tushunib oldinglar. 250 talar yig'amiz va keyingi videoda biz o'sha полный komplekt bo'lib drakonga hujumga boramiz. Videoni oxirigacha tomosha qilgancha kattakon rahmat. Yangi videolarni ko'rishguncha hammaga xayr, do'stlar. Kanalga obuna bo'l, kanalga obuna bo'l va sen hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna.